Alo. Alo, o'g'lim. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Amaliyot o'tagani qishloqqa keldim. Voy, qachon qaytasan? 10 kunlarda qaytib qolsam kerak. Ishinam bor. Doktorligi ham oson emasda, oyi. Ha, to'g'ri, bolam. Omadingni bersin. Mana bu bola kim? Kim ekan? Taniysanmi? Vaqtida Yo'q. ovqatingni yegin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Qara shuni, qara. Tavba qil. To'g'ri. Ketdik. Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan, qarolmaydi hatto borsam oynasidan. Chiqing desam qo'rqadi-da akasidan. Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan. Tushlaridan meni ko'rib sochini o'ra, shahardagi o'rtog'idan holimni so'ra. Yonginamga bir kep qo'ysa nima qilar dod? Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Hayol surar anhorlarni bo'ylarida, Jambul rayhon o'sar uning uylarida. Asal bormi, shakar bormi tillarida? Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan. Hayol surar anhorlarni bo'ylarida, Jambul rayhon o'sar uning uylarida. Asal bormi, shakar bormi tillarida? Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan. Tushlaridan meni ko'rib sochini o'ra, shahardagi o'rtog'idan holimni so'ra. Yonginamga bir kep qo'ysa nima qilar dod? Men sevgan qiz bir qishloqni chekkasidan. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, Ha, bolam. bo'ldi. Amaliyotim tugadi. Voy, yaxshi. Bugun shaharga boraman. Eson-omon kelmagin. Bo'pti, xo'p. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey. Yonaman ey, yonaman ey, labidan bol totaman ey. Nima qilay sog'insam yoniga man boraman ey.